Max brendidan bitta yangilik набор imiz keldi. Набор ni jinnisi, to'rttali набор chamadoniga e'tibor beramiz. Judayam baquvvat chamadon. Komplektdan nima nimalar chiqadi? Bitta bitta tanishtirib o'taman sizlargacha. Videoga bittadan layk bosib qo'ying. Bo'lmasa, boshladik. Лазерный уровень imiz ikki этажка dan iborat bo'ladi. Качество si zo'r zo'r narsalar qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar, birinchi etajda лазерный уровень, ikkinchisiga perforator, uchinchisiga болгарка. Болгарка ham qo'lga o'rnashadigan, sifati zo'rdan bo'ladi. To'rtinchisiga bo'lsa шуруповёрт imiz, beshinchisi bo'lsa mana bunaqa fonarimiz, peshonaga taqib, chiroyli qilib ishlatib bitiradigan fonarimiz. Xo'p, o'zini komplektdan lazerni ikkita усиленный batareykasi chiqadi, ko'rib turibsizlar. Шуруповёрт, болгарка, perforatorlarga ikkita 128 talik 4 amperlik sifati zo'r batareykalardan chiqadi. Xo'p, o'zini быстро зарядчик i. Ko'rib turibsizlar, o'ziga keladigan har xil turdagi instrumentlar bor. Lazerda magnitiga e'tibor beramiz. To'rttalik усиленный qilib ishlangan. Полностью uch yoqli ножка lari ham metalldan ishlangan. Xullas, beshtalik набор imiz fonari bilan hisob olganda beshtalik набор bo'lyapti. Narxi atiga 1 million 500 ming so'm. Sifati zo'rlardan bo'ladi. Шуруповёрт ini bitta ishlatib ko'rsataman. Eslatib o'taman, обороты juda ham tez. Patronlar metal patron, blok funksiyalari ham bor. Garantiyasi 1 yil garantiyasi bilan, narxi atiga 1 million 500 ming so'm.